Assalomu alaykum barcha vatandoshlarimizga, barcha muxlislarimizga bayram muborak bo'lsin. Mana shu Ramazon hayiti hammamizga barakali bo'lsin. O'ylagan yaxshi niyatlarimizga sababchi bo'lsin. Qalbimizda nimaki yaxshi niyatlar qilgan bo'lsak, hamma yaxshi niyatlarimizga yetaylik. Eng kerakligi yurtimiz tinch bo'lsin, xonadonlarimiz tinch bo'lsin. Har bir insonni qalbida o'ylab qo'ygan bir yaxshi orzu niyatlari bo'ladi. Mana shu niyatlarga barchamiz yetaylik ilohim. Yana shunaqangi muborak oilani ko'piga barchamiz birgalikda yetib kelish nasib qilsin. Mani nomimdan barcha oila a'zolaringizni, yaqinlaringizni tabriklab qo'yasizlar. Inshaalloh duoda bo'lasizlar. Biz siz uchun xizmatdamiz. Xudo xolasi yaxshi kunlarda ko'rishingizga hurmat bilan Ulug'bek Rahmatullayev. Sog' bo'ling.